Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qo'shnijon, eshitdingizmi? Salim akaning xotini Mahfuza qamoqdan qaytganmish. Bir haftadan beri mahallada izg'ib yurganmish devonaga o'xshab. Uyga kelsa, ichkariga kiritishmabdi. Eri haydab yuboribdi. O'g'illari, biz sizni tanimaymiz. Keting bu yerdan deb darvozani ichkaridan qulflashibdi. Mahfuza, darvozangni och bolam. Deb yig'lab qo'shiq aytganmish. Kecha Amina opani gashtagida faqat shuni gapirishdi. To'lib toshib gapirardi Sabriya. Yo'q, sizdan eshityapman. Malollanib gapirdi Munisaxon. Mahallaning bekorchi ayollariga zo'r va dolzarb mavzu topilibdi-da. Ey, yashanglar. Birov o'laman desa sizlar kulinglar. Tavba qildim. Ha? Namuncha o'sha qotil va xiyonatkor ayolga ko'nglingiz achiyapti? Labini burdi Sabriya. Aybi bo'lmasa qamasharmidi aylanay? Ey, bo'ldi Sabriyaxon. Birovni g'ibatini qilib gunohini olmaylik. Kim aybdor, kim beayb ekanligini yolg'iz Alloh biladi. Shaxsan men Mahfuzaxonga ishonaman. U nohaqlik qurboni bo'ldi. Yaxshi advokat topib o'zini himoya qila olmadi. Nachora taqdirida bor ekan. Mayli uzr, men ishlarimni qilay. Munisaxon bu kon g'ibat qo'shnisiga uyimdan keting deya olmadi-yu, shunga ishora qildi. Uni ko'chagacha kuzatib qo'ydi. Darhaqiqat, bir haftadan beri mahallada muddatidan oldin qamoqdan ozod qilingan Mahfuzaning mavzusi muhokama qilinyapti. Kimdir uni qoralar, yana birov uning yonini olardi. Bu gap so'zlar bir taraf, oila a'zolari, ayniqsa o'zi dunyoga keltirgan farzandlarining undan yuz o'girishlari hammasidan o'tib tushdi. Hatto ostona xatlab ichkariga qadam qo'ydirishmabdi. Inson zoti uchun bundan katta fojia bo'lmasa kerak. Mana kechga qadar Mahfuza yana mahallada paydo bo'ldi. Ust boshi yupun, juda ham ozib to'zib ketgan mushtipar ayol boshini ham qilgancha yana hovlisi tomon kelyapti. Umid bilan kelyapti. Najot bilan kelyapti. Darvoza ochiq ekan. Asta ichkariga mo'raladi. Yoz payti bo'lgani uchun gilos daraxti ostiga karavot qo'yilgan. Hamma yoq supurib sidirilgan. Uylarni zamonaviy ta'mirlab, ko'rkamgina qilib qo'yishibdi. Ana xushro'ygina kelinchak tovusdek tovlanib xizmat qilib yuribdi. Adashmasa, bu to'ng'ichi Ikromjonning xotini. Qamalganida 15 yoshli o'spirin yigitcha edi. Kecha uni haydab soldi. "Meni senday qotil onam yo'q", dedi. Ana Ilhomjon o'g'li, bo'ylari o'sib, juda chiroyli yigit bo'libdi. O'shanda 12 yoshda edi. Militsiya xodimlari qo'llariga kishan solib, hovlidan olib chiqishganda, "Oyjon!" deb ortidan chinqirib qoluvdi. Kecha esa tanimadi. "Eh, bevafo dunyo, tuqqan farzanding sendan tonib o'tirsa-ya, kenjasi Ilyosjon ko'rinmayapti. Mana eri, yonidagi ayol kim ekan? Uylanibdi-da." Salim aka karavot ustida ko'rpachaga cho'zilayotib, darvozaxonada tilanchidek o'tirgan Mahfuzaga ko'zi tushib, jahl otiga mindi. O'rnidan turib, qo'liga uzun bir kaltakni olib ayolga hezlandi. "Ha, qotil, yana keldingmi? Bizni tinch qo'yasanmi yo'qmi? Endi bu uy senga begona. Qadam bosma dedim-ku. Yo oyoqlaringni urib sindiraymi?" Salim Mahfuzani haqoratlay boshladi. "Mayli, urib o'ldiring. Bu kunimdan o'lganim yaxshi. Nega xudo jonimni olmaydi ya?" Alam ila yig'lardi ayol. "Menga sizdan hech narsa kerakmas. Faqat o'g'illarimni ko'ray. Bir martagina bag'rimga bosay. Hidlaridan tuyay. Keyin mayli, bir umrga ketaman. Iltimos, toshbag'irlik qilmang." Mahfuza yerga o'tirib olib, shunday zorlanardiki, eshitgan odamning yuragi ezilib ketardi. "O'g'illaring uchun sen o'lgansan. Ularga qo'li qonga belangan ona kerakmas. O'tmishing qora seni. Yo'qol bu yerdan." Salim bir vaqtlar juft haloli bo'lgan
uch o'g'ilni dunyoga keltirgan ayolini turtkilab-turtkilab darvozaxonadan haydab chiqardi. Qalaqovurni eshitgan qo'ni-qo'shnilar tashqariga chiqishdi. Bir nima deyishga hech kimning yuragi dov bermasdi. O'g'illar ham ona tarafini olmay, qoziqqa o'xshab turishardi. "Tez keting bu yerdan", baqirdi o'g'li Ilhom. "Bizni sharmanda qildingiz." U shunday deb, darvozani yana ichkaridan qulflab so'kingancha uzoqlashdi. Qo'shnilar ham tarqalishdi. Mahfuza yolg'izlanib, madorsizlanib devorga suyanib qoldi. Shashqator oqayotgan achchiq ko'z yoshlari ajin bosgan yuzlarini yuvar, titrab-titrab, cho'kib qolgan yelkalari silkinib-silkinib yig'lardi. U ko'zlarini yumdi-yu, o'tmish dunyosiga g'arq bo'ldi. 7 yil oldin shu xonadonda bo'lib o'tgan fojiani esladi. Er-xotin ko'p qatori yashashardi. Alloh ularga ketma-ket 3 o'g'il farzand berdi. Qaynona qaynotasi olamdan o'tgan, qaynakasi Sodiq bular bilan bir hovlida yashardi. U ichkilikka mukkasidan ketgani uchun xotini 3 bolasi bilan ketib qolgan va nihoyat ajrashgandi. Sodiq mahallada mantorlik qilar, topganini aroqxo'rlikka sarflardi. Ichgan paytlari es-hushidan ayrilar, ukasi bilan janjal qilardi. Jiyanlarini ham tinch qo'ymasdi. Mahfuza undan juda qo'rqardi. Ko'zlari bejo qaynakasini ko'rsa, yuragi orqasiga tortardi. Lekin eriga bu haqda aytmas, aka-uka orasiga sovuqchilik tushishini istamasdi. Bir kuni kechqurun oshxonada yolg'iz o'zi ovqat qilayotganida qaynakasi gandiraklab kirib keldi. Eri ishda, o'g'illari ko'chada edi. "Ha, kelin, nima ovqat bugun?" Sodiq Mahfuzaga yaqinlashdi. "Siz juda ham dilkash, ajoyib ayolsiz-da. Ukam sizni qadringizga yetmaydi." Sodiq kutilmaganda Mahfuzaga tashlandi. Ojiza ayol dod solar, qaynakasiga qarshilik qilardi. Ichgan bo'lsa ham, uning baquvvat qo'llaridan chiqa olmasdi. O'zini yo'qotib qo'ygan ayol stol ustidan pichoqni olib, qaynakasining duch kelgan joyiga ura boshladi. O'g'illari, qo'shnilari kirib kelganda, Sodiq qonga belanib yotar, Mahfuza dag'-dag' qaltirab, dod solib yig'lardi. "O'zi aybdor, menga tashlandi. Men o'zimni himoya qildim. O'ldirmoqchi emasdim." U faqat shu gapni takrorlab yig'lardi. Keyin militsiya keldi. Uning qo'llariga kishan solib, panjarali mashinaga o'tkazib olib ketishdi. Sodiqni tez yordam mashinasi juda og'ir ahvolda shifoxonaga olib ketdi. Sodiq hushiga kelmay, 4 kundan keyin vafot etdi. Eri o'sha kunning o'zida yo'q, xotiniga taloq berdi. "Bu akamni yomon ko'rardi. Qasddan o'ldirgan akamni", degan gapni ushlab qoldi. Mahfuzaning bittagina singlisi bor edi. Bir marta sudga keldi-yu, shu bilan oyog'i uzildi. Balki eri ruxsat bermagandir. Otasi keksayib qolgan, qo'lidan hech narsa kelmasdi. Shu tariqa Mahfuza ancha yilga qamaldi. Bu voqea mahallada ancha vaqtgacha shov-shuv bo'ldi. O'g'illar nazdida ham Mahfuza qotilga aylandi. Mahfuza asta o'rnidan turib, naqshinkor darvozani qo'llari bilan paypasladi. "Jon o'g'illarim, darvozani ochinglar. Gunohkor onangizni kechiringlar. Onang seni izlab keldi. Darvozangni och bolam. Yurakkinam abgor bo'lgan. Darmon bo'lgin jon bolam. Didoringga to'yay deb ostonangga keldim men. Nahot peshvoz chiqmasang. Darvozangni och bolam." Mahfuza yig'lab-yig'lab yana devorga suyanib o'tirib qoldi. Qo'shni ayol chidolmadi. Kelib Mahfuzani uyiga olib kirdi. Yuvinishga sharoit yaratib berdi. Kiyim-kechak berdi. Birgalashib ovqatlanishdi. Dardlashishdi. Mahfuza qo'shnisiga minnatdorchilik bildirdi. Ertalab tong saharda esa o'z darvozasi tomon oxirgi marta qaradi-yu, yo'lida davom etdi. To'ppa-to'g'ri shahardagi mehr-muruvvat uyiga keldi.
o'ziga o'xshagan qismatdoshlari davrasiga qo'shildi.